Bismillahirrohmanirrohim. Hurmatli sigirlar ko'ryapsizlar, biylaganlari chiqdi-yu. Germanskiy shved, sementallar. Hurmatli obunachilar, mana bamanilari chiqdi. O'ta biylaganlari. Mana. Gap yo'q lekin. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon Uz kanali hamda Chorva Uz kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka-ukalar, YouTube ishqibozlari hamda chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning yakshanba kuni 1-fevral 2026-yil biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangi Qo'rg'on chorva bozoridamiz. Inshaalloh bugun sizlarga bozor narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizni o'ng tomonida qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, ko'ringlar, semental, bir juft sementalimiz. Bu yoqda germanskiy shvedimiz, hurmatli obunachilar. Bunisi 7 ekan shvedimiz. Mana bular 7 oylikdan bo'g'oz eshitdi, gap yo'q ekan. O'ta gigantlari. Havas qilganlar shetiga bittadan like bosib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, sizlarga ma'lumotlarni olib beramiz, bozordagi narxlarni yoritib beramiz. Hormanglar. Dumutlar, bular yaxshimi? Dumutlar. Bular nechinchisi edi bular? Ikkinchisi. Ikkinchisiga. Kelasi ham ikkinchisiga. Gap yo'q lekin. Mana haqiqat toza semental ishqibozlar ekan, hurmatli obunachilar. Kelasi ham ikkinchisiga bo'g'oz ekan. Sementallarimiz. Buqaga o'xshab dumbasa bor orqalari, lekin gap yo'q. Ha, germanskiy shvedimiz ana. Shved nechinchisi edi boy aka? Uchinchisiga, ha? Uchinchisiga yetdik bo'g'oz bunaqa. Shvedni nechi pul deyapmiz boy aka? 90 million. Bozor nechi pul berdi? Hali savdo qilgan yo'q. Sementallar nechi puldan deyapsiz boy aka? 75 dan. Kami bor. Ular nechi pulga kirdi? Bozor savdo qildimi ularni ham? 60 milliondan so'radi. Berilgan yo'q. Gap yo'q lekin. Hurmatli obunachilar, ko'ringlarchi. 90 million kam bor ekan uni. Ularni 75 milliondan baho aytyapti ekan. Ammo gap yo'q lekin. Shunchalik boqqanga rahmat lekin. Shunchalik boqib boqqanga rahmat. Zo'r lekin. Shu telefon nomer qoldiramiz bu yerga. 91lik 91lik 740 65 75. 65 75 ha. Boyaga rahmat, bozoringiz bersin. Ana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q lekin. 75 milliondan baho aytishyapti sementallarga. Gap yo'q. Belgan sementallar, greyf keyin shved germanskiy shvedimiz, gap yo'q. Havas qilganlar bitta like bosib tursinlar, qo'yasizlar. Sizlarga дальше davom etamiz. Bozordagi narxlarni yoritib beramiz inshaalloh, baholo qudrat. Mana bu yerdan birinchi tug'ish красный bo'lib turamiz chiqqan edi. Mana. Mana. Bu nechi pulga bordi tog'a keyin bu narxi? Ha? 63 ga berilmadi, hurmatli obunachilar. Birinchi tug'ish bolasi qocha. Egasi ham senga o'zing sotdi. Mana birinchi tug'ish bolasi qocha. Novvoscha, gap yo'q. Elmurt akam qani o'zi? Elmurt aka nechi pul baho so'rayapti bunga? 63 62 qilishyapti ekan. Yuvoshligi yaxshi edi xolos, ha? Shundan bo'laveradi, ha? Telefon nomer qoldiraylik ishxonasiga. 99lik 99lik 364 14 29, ha? Bu ham sizlardan, bunisi ham? Mayli, boyaga bozoringiz bersin. Ana, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Elmurt akamizda ham ishonarli yaxshi sigirlar bo'ladi xohlasa. 75 millionga ham bor, 62 63 so'rashyapti bozor. Gap yo'q. Mana sizlarga ko'rsatib o'taveramiz bozordagi narxlarni. Nechinchi bo'ladi ekan bu? Birinchi tug'ish. Xolos, bu qacha? Birinchi tug'ish bo'ladi. Boshqa molni ham chiqarmaydi. Boshqa molni ham chiqarmaydi. Mana. Nechi pul deyapsizlar buni? Oldiga. Nechi pul so'rayapsizlar buni? 45. 45 millionga o'tib bersa. Nechi pul bo'lyapti? Ana. Ve Dastanbek. Jonivor. Birinchi tug'ish bolani buqacha. Hoşşapırımdan Ana. Bizlar necha pul so'rayaptilar bunga? 55 deyapti. 55 million kam bor, 45 savdosi bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, mana ana shu. Gap yo'q. 55 million kam bor, 45 savdo bo'lyapti. Yaxshi. Yuvoshligi yuvoshadi xolos, ha? Chiqoziga telefon nomerini qoldiramizmi? 77lik. 77lik. Necha? 239. 239 73 75. 73 75 ha? Bo'ldi. Boyaga bozoringiz bersin. Mana hurmatli obunachilar, chiqozilar bo'lsa aniq qo'yib ko'rasizlar. Gap yo'q. Bugun sigirlar makoni sigirlar bilan to'lgan. Necha pul savdo bo'lyapti ekan bu? 45 million desa yo'q deyapti. 45 million. Nechinchi bolasi? Birinchi bolasi. 45 million savdo bo'lyapti ekan, hurmatli obunachilar, birinchi bolasi ekan. 45 million savdo bo'lyapti hozir mana shimiz. 45 million, gap yo'q. Yaxshi, yomon bas. 45 million savdo bo'lyapti mana sigirimiz. Sizlarga dalchi ko'rsatib o'tiramiz bozordagi narx-navolarni. Bugun sigirlar ko'p chiqqan, xohlasa. Boyaga nechinchi bolasi ekan bu? Birinchisi bolasi. Birinchi bola bolasi Hunajin. Mana hurmatli obunachilar, yana birinchi bolasi bolasi Hunajin. Mana ko'rsatib qo'yilachi bo'ylari lekin bima'no degan. Birinchi bola bolasi Hunajin. Nechta sutga xohlasa? Nechta suti bor buni deyman? 25'te. 25 ta. Ko'rarga beraveramiz, ha? Necha pul baho aytyapti bunga? 60 million. Bozor necha pul beryapti? Ha? 47. 60 million kam bor, bozor 47 million savdo qilyapti, hurmatli obunachilar. Maşalloh, ana. Bozor 47 million beribdi. Ana bolasi. Ana, maşalloh. Yaxshi. Chiqadigan nomer qoldiramizmi? Chiqadigan nomer qoldiramizmi? 94lik 94lik 490 37 71 ha? Bozorlarni bersin, rahmat. Mana ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar, hurmatli obunachilar. Gap yo'q, zo'r. Maşalloh. Buni bolasi Boyaga nechinchi bolasi ekan bu? Birinchisiga. Birinchisiga. Bolasi Nuvofcha, birinchi bola bolasi Nuvofcha, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi sigirimiz ko'ringlarchi. Ularga ko'rsatib o'tiramiz baholi o'tiradi. Bugun sigirlar ham, bo'g'ozlar ham serob chiqqan. Baholi o'tiradi, hammasini chiroyli ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Necha pul deyapsiz boyaga buni? 50 million kami bor. 50 million kam bor. Bozor necha pul berdi? 45 million. 45 million. 50 million kam bor, bozor 45 million savdo qilibdi, hurmatli obunachilar. Birinchi bolasi bolasi Nuvofcha. Nechta sutga xohlasa? 5 ta beryapti. 5 ta beraveramiz. 15 taga ko'rarga beraveramiz, ha? Gap yo'q, mana bo'ladi, hurmatli obunachilar. 50 million kam bor, bozor 45 million beribdi. Yeb icharlari xohlasa cho'tki, yuvoshligi yuvoshadi xohlasa, ha? Gap yo'q. Shu odamga telefon nomeri qoldiraylikmi o'zim? 95lik 073 11 15 ha? Boyaga rahmat, bozoringiz bersin. Mana ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Akamizda ham yaxshi fikrlar bo'ladi. Xudo xohlasa. Mana sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Boyaga nechinchi bolasi ekan bu? Birinchi bolasi. Birinchi bolasi. Bolasi nima? Hunajin. Birinchi bola bolasi Hunajin. Enasi ham hali Hunajin ekan. Birinchi bola. Gap yo'q. Birinchi bola bolasi Hunajin, o'zi ham Hunajin, enasi ham. Necha pul baho aytyapti bunga boyaga? 45 milyon dedi. 45 million. Bozor necha pul berdi? 37 milyon. 37 million. 45 million baho aytishyapti, bozor 37 million qilibdi. Hurmatli obunachilar. Mana. Birinchi bola bolasi Hunajin. Bozor 37 million beribdi. Senga emas bolasi. Gap yo'q. Yeb icharlari cho'tgan xolos, ha? Yuvoshligi to'ralayindan butun mahir. To'ralayindan butun yuvoshligi yuvosh deyishyapti mana. Gap yo'q, 10 ta sutga. Ishqibozga nomer qoldiramiz boy aka? Nechilik? Agi bor so'roq. 97. 97lik 207 207 07 82. 07 82 ha? Boy aka rahmat, bozoringiz bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa ochib ko'rasizlar. Tagi bor ekan akamizda, yana bor deyishyaptilar. Gap yo'q. Bozorlar bersin boy aka. Aloqa ochib ko'rasizlar ishqibozlar bo'lsa. Sizlarga baholar turar, ko'rsatib o'tamiz sizlarga bozordagi. Boya shu bolasi buni? Nechinchi bolasi? Birinchi. Bolasi nima? Novvoscha. Birinchi bola bolasi novvoscha. Hurmatli onajon, mana shu sigir emas. Ko'ringlarchi. Mana. Oy mashalloh, mana. Birinchi bolasi bolasi novvoscha. Nechta sutga boy aka xohlasa? Nechta suti bor buni? 20 ta. Necha pul aytyapti bunga boy aka? 42 bo'ldi. 42 million savdo berdi bozor. Berganga yo'q. Gap yo'q. 42 millionga berilmadi. Hurmatli obunachilar, 20 ta sutga gap yo'q. Yeb-ichanlari cho'tga xohlasa, ha? Yuvoshligi yuvoshmi? Ha, yuvosh, yuvosh. 3 yelinmi? 3 yelin. 3 yelin ekan lekin. Hurmatli obunachilar, yeb-ichanlari cho'tga deyishyapti, gap yo'q. Yevchanlarga Ko'rarga beraveramiz, ha? Mana bola, hurmatli obunachilar. Ishqibozga nomer qoldiramizmi? Nomerni ham Ha, 90lik. 90lik. 151. 90lik 151 28 28. 28 28 ha? Boy aka rahmat, bozor bersin. Mana hurmatli obunachilar. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaversin. Lekin yaxshi sigir ekan. Mana. Sizlarga ko'rsatib o'tamiz bozorda. Mana yana bir juft sigirimiz. Hormanglar. Nechinchi bolalar ekan boy aka bu? Ikkinchi bolalar. Ikkinchi bolalar. Bolalari nima? No. Qaysi biri bu? Bunisi novvoscha. Bu buni bo'ladi, ha? Ikkalasi ham ikkinchisi, ha? Gap yo'q. Iqboljonimiz kanali. Mana hurmatli obunachilar. Bunisi Hunajin, narisi novvoscha. Ikkalasi ham bolasi ikkinchi bolalar ekan, hurmatli obunachilar. Mana orqalardan. Baraka bo'ldi, necha pulga ketdi? Necha pulga baraka bo'ldi? Baraka bo'lib hurmatli obunachilar bular. Yaxshi. Necha pulga baraka bo'ldi bular? Necha pulga baraka bo'ldi? 76 ga. Assalomu alaykum. Shukur aka, dumsiz, odam yaxshimi, dumsiz? Yaxshi. Baraka bo'libdi, hurmatli obunachilar. Mayli, barakasini bersin, olganga ham 76,5 dedi. Yaxshi. Zo'r. Sizlarga ko'rsatib o'tiramiz. Boy aka nechinchi bolasi ekan bu? Birinchi. Assalomu alaykum. O'zlar yaxshimi? Dumsizlar, charchamayapsizlarmi? Birinchi bolasi bolasi Hunojin, ha? Novvoscha. Birinchi bola bolasi novvoscha ekan. Hurmatli obunachilar. Ha, tagi endi nimasi ko'rinmaganiga. Mana hurmatli obunachilar, birinchi bola bolasi novvoscha. Necha pul deyapmiz buni narxini, boy aka? 55 million. Bozor necha pul berdi? Bozor endi qilyapti. Endi qilyapti, ha? 55 million baho aytyapmiz, kami bor. Yeb ichanlari yuvoshligi cho'tkada xolos, ha? Xudo xohlasa mana sovuq ham ko'rdi, shar shar. Gap yo'q. To'ralendan butun, ha? To'ra to'ra yelim mahir. Ana. Ishqibozga nomer qoldiramizmi? Ayting nomer. 91lik 055 055 51 49. 51 49, ha? Gap yo'q. Xolos ketib qolyapti, ma. Mana hurmatli obunachilar, birinchisiga bo'g'adigan kelasi ham. Mashalloh, hali kuragini ham yo'q deyishyapti, hali buzov deyishyapti. Voy mashalloh. Mana ko'ringlar yelinni. Hamma gap yo'q lekin. Qanchalik oldi? Qanchalik bo'ldi bu odligi? 2 kunda tug'adi. 3-4 kunda tug'adi. 3-4 kunda tug'adigan, ha? Gap yo'q. Necha puldan baho aytyapti bularga? 70 million. 70 milliondan. Yaxshi. Bozor necha pul berdi? Bozor 60 qildi. 60 dan qilishdi. Gap yo'q. 70 milliondan kam bor, bozor 60 milliondan. Gap yo'q lekin. Uzr boyga. Gap yo'q lekin. Mana ishqibozlarga hurmatli obunachilar, birinchi tug'ishga ega, birinchi qoringa bo'g'izgan kelasi ham. Ya xohlasa yeb ichanlar cho'tga sinab qilib yuraveramiz, ha? Hamma narsasi. Ishqibozga nomer qoldiraylik. 60 million qilishyapti aka uni. Yo'q, unisini o'zi savdo alishyapti, 60 million qilishyapti. Narigisini, ha? Bunisi, bunisi necha pulga savdo bor bo'ldi? Bunisini yo'q. Ana. Jupini savdo qilishdi 120 qilishdi. 120 qilishdi 60 milliondan, ha? Gap yo'q. Ishqibozga nomer qoldiraylik, boy aka. 90lik. 90lik 292 55 57. 55 57, ha? Boy aka rahmat. Bozor bersin. Mana bulardan tagi bor ekan, hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Mana akamizda doim yaxshi sigir bo'g'ozlar bo'ladi, xohlasa mana. Mana uni yelinligi bamani sotilagan jonivor. Mana. Ayil. Sizlarga kartochka ko'rsatib o'tiramiz. Buni nechinchisiga ekan boy aka? Ha? Birinchisiga. Birinchisiga. Qanchalik bo'ldi bo'g'ozligi? 5 oylik. Pulni necha pul deyapmiz? 45 kam bor. 45 million. Kami bor. Bozor necha pul berdi? 39. 45 million kam bor. Birinchisiga 5 oylik bo'g'oz. Hurmatli obunachilar, birinchisiga 5 oylik bo'g'oz, 45 million kam bor. Bozor 39 million beribdi. Yebichallar cho'tkadi xolos, ha? Ishxonaga nomer qoldiramizmi? 91lik. 91lik. 688. 91lik 688 1077. 10 77. 10 77 ha. Boy aka, rahmat. Bozor bersin mana. Hurmatli obunachilar, ishxonalar aloqa ko'rasizlar. Mana. Gap yo'q. Birinchisiga 5 oylik. Narxi 45 million aytilyapti, 39 million bozor savdo berdi. Yaxshi. Bozorlarni bersin. Mana. Hurmatli obunachilar, birinchisiga bo'ladigan mana shu. Birinchisiga. Qanchalik bo'ldi bu odiligi? 15-20 kunlik qoldi, hurmatli obunachilar. Birinchisiga 15-20 kunlik qolgan bu. Pul necha pul deyapti bu aka buni? 45 million. Kami bor. Bozor necha pul beradi so'ramasa? 38 yarim. Berilgan yo'q, qo'shilsa sotamiz xolos, ha? Yeb ichanlari cho'tkada xolos, ha? Yeb ichanlari cho'tka joyida deyishyapti xolos. Hurmatli obunachilar, mana ko'ringlarchi. Ishxonaga nomer qoldiramiz bu aka? 90lik. 90lik. 550. 90lik 550 49 79. 49 79, ha? Boy aka, rahmat. Bozor bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishxonalar bo'lsa aloqachi ko'rasizlar. Gap yo'q. Yaxshi. Mana bergan narsa chiqdi. Boy aka, nechinchisiga ekan bu? Mana, hurmatli obunachilar. Boy aka, nechinchisiga ekan bu? Nechinchisiga deyman? Birinchisi. Birinchisiga. Akadanmi? Ha, yaxshi. Birinchisiga ekan, hurmatli obunachilar, bu ham. Necha pul aytyaptilar bunga? Necha pul aytyapti? Kattalar biladimi? Ha, yaxshi. Necha pul aytyapti bu aka bunga? 45 million. Bozor necha pul berdi? 40 beryapti. Yaxshi. 45 million kam bor, bozor 40 million beribdi, hurmatli obunachilar. Birinchisiga ekan. Gap yo'q. Yeb ichanlar cho'tkida xolos, ha? Ishxonaga nomer qoldiramizmi boy aka? Ishxonaga nomer qoldiramizmi? Nechilik? 94lik. 94lik. 554. 94lik 554 59 05. 59 05, ha? Boy aka, rahmat, bozorlar bersin. Mana, hurmatli obunachilar, ishxonaga aloqachi ko'rasizlar. Yaxshi. Bozorlar bersin. Mana, yana, hurmatli obunachilar, asifkilar. Sizlarga ko'rsatib yoritib beramiz mana. Boy aka, hurmay. Qalaysiz? Tuzukmisiz? O'zingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Nechinchisiga ekan bu? Birinchisiga. Qanchalik bo'ldi? 2 hafta atrofida bo'ldi. 2 hafta atrofida, ha? Gap yo'q. 2 hafta narida tug'adigan variant, hurmatli obunachilar, birinchisiga. Ko'ringlarchi. Necha pul so'rayapsiz bunga? 55 million, kami bor. Bozor necha pul berdi? 49. Yaxshi. Yeb ichanlar cho'tkida xolos, ha? Sinamoqqa beraveramiz, ha? Ishxonaga nomer qoldiramizmi? 90lik 366 90lik 366 67 88. 67 88, ha? Voyga rahmat. Bozor bersin mana. Hurmatli obunachilar, ishxonalar bo'lsa aloqachi ko'rasizlar. Akamizda doim chinalar yaxshi bo'g'ozlar, sigirlar bo'ladi xohlasa. Iqboljon uz kanali. Mana yana bo'g'ozlardan, hurmatli obunachilar, nechinchisiga bo'g'oz ekan boy aka bu? Birinchisiga. Birinchisiga. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Birinchisiga. Qanchalik qoldi boy aka buni? Ana, birinchisiga, hurmatli obunachilar. Bo'ylari bo'ydor ekan lekin. Necha pul aytyapti boy aka bunga? 59 ga berilmayapti. 59 ga berilmayapti ekan, hurmatli obunachilar, 59 millionga berilgan yo'q ekan. Yaxshi. Mana. Ostilari, hurmatli obunachilar. 59 millionga berilmayapti ekan. Ishxonaga nomer qoldiramiz boy aka? Mayli, bozorlarni bersin.